Assalomu alaykum. Biz Samarqand shahridagi Prezident maktabi 10-sinf o'quvchilari Valiqulova Durdona va Sulaymonova do'st so'z bo'lamiz. Biz bugun o'zbek milliy liboslari haqida suhbatlashamiz. Bilasizmi, Durdona, bugungi kunda mana shunday chiroyli kashtalardan tikilgan materiallar urfga aylanib bormoqda. Biz ko'rishimiz mumkinki, bu chiroyli kashtalardan kiyimlar, hattoki oyoq kiyimlarni ham ko'rishimiz mumkin. Dilsiz, biz bu yerda o'zbek ayollarining asosiy bosh kiyimi bo'lgan ro'molni ko'rishimiz mumkin. Ular bejirim ipak matolaridan tayyorlangan va kundalik hayotda juda ham qulay hisoblanadi. Dilsiz, bilasanmi, bu o'zbek qizlarining milliy kiyimining libosi hisoblanadi. Ha, bu kiyimlarning kiyimi. Bu esa chinoy. Bilsang kerak, menimcha qizlar, kelinlar Samarqandda o'zlarining qo'l harakatlari bilan salom solishadi. Boshqa tumanlarda esa egilgan holatda salom solishadi. Sen ham bilasanmi, sunnat to'ylarida o'sha kichkinagina bolalar mana shu kiyimchalarni kiyishadi. Bular esa O'rta Osiyo xalqlarining milliy bosh kiyimi do'ppilar hisoblanadi. Bu yosh qizlar kiyadigan iroqi do'ppi, bu esa kelinlar kiyadigan zar do'ppi. Mana bu do'ppi esa Surxondaryo va Qashqadaryo vohalarida mashhur bo'lgan Surxon do'ppi. Bunisi esa Kopur do'ppi hisoblanadi. Mana bu esa bizning kelinlarimiz, qizlarimiz kiyadigan chiroyli kashtadan tikilgan milliy kostyumlardir. O'zbek xalqining buyuk farzandlari yotadigan beshik hisoblanadi. Beshik juda ham qulay bo'lib, u qishda issiq, yozda esa salqin saqlaydi. Beshikni allak tebratganda bola tinch uxlaydi. O'zbek xalqining yana bir ajoyib odati bu beshik to'yi hisoblanadi. Beshik to'yida bezatilgan beshik va unga qo'shilgan sovg'alar to'g'ri farzandga atab olib kelinadi va bu oilaning farzandlari ham mana shu beshikda katta bo'lishadi. O'zbek xalqi milliy, madaniy va tarixiy merosga juda boy. Bu tarixning barchasini o'rganib chiqish uchun bizga nafaqat oylar, balki yillar kerak bo'ladi. Biz ham mana shu xalqning farzandi ekanligimizdan g'ururlanamiz.